Ko'pchilik hali ham eski metal qoplamalarni ishlatadi, ammo aslida bu qoplamalar o'zidan og'ir metal ajratadi. Natijada allergiya, bosh og'rig'i, hatto surunkali zaharlanish paydo bo'lishi mumkin. Organizm buni darrov sezmaydi, lekin yillar davomida sekin ta'sir qiladi. Shuning uchun bugungi stomatologiyada sirkoniy qoplamalar ishlatiladi. Ular tanaga mutlaqo xavfsiz, allergiya bermaydi va yillar davomida o'z shaklini yo'qotmaydi. Eski metal qoplamalarni almashtirish vaqti keldi. Agarda sizga sifatli sirkoniy xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, Iftixor Dental klinikga murojaat qiling. Ko'pchilik hali ham eski metal qoplamalarni ishlatadi, ammo aslida bu qoplamalar o'zidan og'ir metal ajratadi. Natijada allergiya, bosh og'rig'i, hatto surunkali zaharlanish paydo bo'lishi mumkin. Organizm buni darrov sezmaydi, lekin yillar davomida sekin ta'sir qiladi. Shuning uchun bugungi stomatologiyada sirkoniy qoplamalar ishlatiladi. Ular tanaga mutlaqo xavfsiz, allergiya bermaydi va yillar davomida o'z shaklini yo'qotmaydi. Eski metal qoplamalarni almashtirish vaqti keldi. Agarda sizga sifatli sirkoniy xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, Iftixor Dental klinikga murojaat qiling.